Nega shaxsan o'zingiz keldingiz? Nima bo'lganini gapirib ber. Og'iz qalab Po'lat Alamdarni o'ldirish haqida buyruq berdi. Uni odamlardan biri bilan aloqa o'rnatdim va tuzoqqa tushirdim deb o'yladim. Keyin o'zim tuzoqqa tushdim. O'tir. Keyinchi Meni bir xonaga qamab qo'yishdi. U yerda necha kun bo'lganimni bilmayman. keyin bir ilojini topib ichkariga kirgan odamlardan birining qurolini oldim. Uni va Po'lat Alamdarning o'ng qo'lini o'ldirib, u yerdan qochdim. Memati o'ldimi? Yo'q, Erxon bilan Abdulhay. Do'g'ibeyga xabar bering. Guruh chaqiring. Xo'p bo'ladi, afandim. Tushundim. Hozir aytaman. Og'a, qizni uyga kelgan tulki Andrey ekan. Tulki tovuqxonaga kirdi. Po'lat Alamdar haqida gapirib ber. Men faqatgina odamlar aytgan gaplarni aytishim mumkin. Uni yaqindan tanish imkoniga ega bo'lmadim. Ularda ham bizdagi kabi eng muhimi so'zsiz bo'ysunish ekan. Barcha odamlari buyruqlariga so'zsiz itoat etadi. Guruhda u yagona. Uning o'rnini to'ldirish mumkin emas. Memati, Abdulhay va Erxonni hurmat qilishadi. Ammo yetakchi Po'lat Alamdar. Unga oid biladigan yagona narsam o'zini nishonga qo'yadigan darajada mard. Meni qo'lga olish uchun xuddi shunday tuzoq qurdi. Agar biroz tezroq harakat qilganimda edi, u buning uchun hayoti bilan to'lardi. Xatoing badalini qanday to'laysan? Operatsiyani barbod qilganimni tan olaman. Bu og'iz qala va uning guruhi noto'g'ri yo'naltirgani uchun shunday bo'ldi. Omadsizligingda hech kimni ayblama. Bechora ahmoq qiz. Ular qayerda qoldi? Hammasi aniq, tulki tushundi. Aslanbey studio, yuqori sifatli kinofilmlar markazi. Seni qochirib yuborishadi deb o'yladingmi? Seni shunchalik ahmoq bo'lishing uchun tarbiyalaganmidik. Barcha nuqtalarimizni ko'rsatding. Nega menga bunaqa qarab turibsan? Kuzatish moslamasi qurolda.
bular sinov o'q ekanligini nega tushunmading? Qon bor edi. Ular o'yin o'ynashyapti. Qon bo'ladi-da, albatta. Seni aqlliroq bo'lishingni kutgandim. Ammo to'g'ri. Og'iz qal'a shunchalik ahmoq ekan, sen qanday aqlli bo'larding? Meni kechiring. So'z beraman, boshqa aslo xato qilmayman. Olov bilan o'ynashgan yo uyini yoqadi, yo o'zini. Guruh komandiri, meni eshityapsizmi? Ha, afandim. Ichkariga kiring. Xato qilishingizni istamayman. Uni tirik qo'lga olinglar. Tushundim. Liftlarga, zinalarga. Bittangiz ichkariga. Sen shu yerda qol. Bunga nima bo'lyapti? Tasvir nega yo'qoldi? Jihozlarga diqqat qilinglar. Tasvir ko'rindi, afandim. Qayoqqa ketdi?
Qiz o'lgan, o'lja uyda yo'q. U binoda. Hamma joyni tekshiringlar. Tirik holda tuting uni. Bu yerdan chiqmaydi. Tushundinglarmi? Bu yerdan chiqmaydi. O'sha sigaretni menga olib kelinglar. Hamma joyni tekshiring, barcha qavatlarni, xonadonlarni, lift bo'shlig'ini, axlat qutilarini, tomni.
Afandim, bilaman. U haliyam binoning ichida. Hammani oyoqqa turg'izdinglar. Hech narsa topolmadinglarmi? Yana biroz vaqt kerak, afandim. Senga quyosh chiqquncha muhlat. Keyin bu yerdan chiqib ketinglar. Odamlarni bezovta qilish yaxshi emas. Buni manziliga yuboring. Xo'p bo'ladi. Rostdan ham. Chindan ham seni sevaman. Nega meni xabarsiz bunchalik kutirasan? Bir o'zimni yolg'iz. Bundan keyin telefon qilishning nima ma'nosi bor? Bizga nega yuborishibdi, og'a? Biz uchun tayyorlangan. Shunga bizga yuborishdi. Abdul, bu rus sigaretami? O'rama sigaret. Yo'q, tamakisini so'rayapman. Rus tamakisimi, Bitlis tamakisimi? Men qayerdan bilaman, Erxan? Gap tamakisida emas, Erxan. Tamakining ichida nima borligida. Yoki tamaki nimaning ichidaligida. Jurnal yoki gazeta parchasi. Miyam qursin. 10 yilda har biridan bittadan so'z o'rganganimda edi. Hozir 200-300 so'z bilan bemalol ruscha gaplashardim. O'zi to'qigan yolg'onni aytish boshqa og'izdan eshitilib takrorlangan haqiqatni aytishdan yaxshiroq. Birinchisida sen bir insonsan. Ikkinchisida esa to'tidan farqing yo'q. Davomida shunday yozilgan. Sen kimsan? Insonmi? To'timi?
og'a, bizga aytyapsizmi, o'sha yerdan o'qiyapsizmi? Har biridan bittadan so'z o'rganding ham deylik. Bu maqolga o'xshagan narsa-ku. Buni qanday o'girdingiz? Yoddan biladigan narsam. Dostoyevskiy. Jinoyat va jazo. Tulki haliyam o'sha yerda. Menga uyning chizmalarini olib kelinglar. Xo'p bo'ladi. Ey Xudo. Qo'ng'iroq qilishni unutibman-ku. Qaysarlik qilmay, Lev. Ko'tar telefonni. Rostdan, chindan ham ishim juda ko'p, Elif. Kelmaydi endi. Nima, uni qiynadimmi? O'zingga yomon. Hamma joyini qarab chiqdik, afandim. Qush bo'lib uchmagan bo'lsa, bu yerdan chiqmagan. Chiqmagan bo'lsa qayerda? Tekshiruvni davom ettirsak. Birozdan keyin quyosh chiqadi. Tarqalinglar. Bu yerda 1-2 formasiz kishi qolsin. 1-2 kun kuzatamiz. Xo'p bo'ladi. Bu yerni bo'shatinglar. Xo'p. Politsiya bilmasdan qizni xonasidagi hamma jihozlarni tozalang. Xo'p bo'ladi, afandim. Qanday qochganini topdim, Emati. Qanday, og'a? Tulki tasvirdan qanday yo'qolganini bilmayman. Ammo u o'zini kuzatayotganlarni kuzatyapti. Izini yo'qotish uchun bir necha soniya uni ko'rishlarini istamagan. Xonadan chiqishini syurpriz qilgan. O'yin o'ynashni yaxshi ko'rishi aniq.
Xonadondan chiqqanida liftning xavfli ekanini bilardi. Demak, guruh kelishini ham hisobga olgan. O'ziga pastga tushish yo'li sifatida axlat yo'lni tanladi. Shuncha qavatdan pastga quvur orqali tushgan. Yelkasi tirnalmasligi uchun eshik oldida to'shamasini olgan. Axlat qutisidan tezlik bilan garajga o'tgan. Garajda o'ziga bir o'lja tanlagan. Yukxonaga yashiringanmi? Xuddi shunday. U rostdan ham tulki Memati. Garajni tekshirishganida yukxonaga yashirinmasa qo'lga tushardi. Mashinaning egasi yo'q. Demak, ochishmaydi. Xavf yo'q. U yerda qanday chiqadi? A. Mashina egasi boradigan joygacha o'zini olib ketishiga ruxsat beradi. B. Yo'lda mashina to'xtaganida yukxonadan chiqadi. Yukxonani qanday ochadi? Ancha shovqin bo'ladi-ku. Tormozni bostirgan holda. Soqol yarashmayotgandi. Bu odam og'iz qal'adan pastdami, yuqoridami? Bu odam og'iz qal'adan ancha yuqorida Memati. Ham qurol, ham qurolni ushlagan qo'l. Biz uchun keldimi, og'a? Gap Tulki Andreyning nega kelganida emas. Tulki Andreyning niye geldiği değil. Qayerga kelganida. Tulki kelganiga qaraganda ruslar yig'ilishadi. Tayyor turaylik Memati. Bo'lmaydi. Men bilan ishlamaysizlar. Hamma o'z yo'liga. Uyat Erxan. Biz seni makoningni bosarmidik. Bosilgan Nevzat. Otangni joyini bosyapsanmi? Meni joyim nozik bir tashkilot. U yerga kirishing uchun sinfdan o'tishing kerak. Uni 2 sinfdan haydashgan. Men 5 ni tugatdim. Qachon tugatibsan? Erxan, men seni o'rningda bo'lsam aslo bularni ichkariga kiritmasdim. Seni makoningga ham soxta pul berishadi. O'zimiznikiga ham pul beramizmi?
Meni ko'chada ko'rsalaring salom bermang. Men sizlarni tanimayman. Yonimda kelishgan ayollar bo'lsa-yu, umuman tanimayman. Shoqol mavsumi tugadi, baliq mavsumi boshlandi. Biror joyga yo'qolmanglar, ishimiz bor. Baliq ham tamom. Erxan nafaqaga chiqdi. Olasanmi, Safiya? Rahmat. Rahmat. Menim siz bilan borsam bo'ladimi? Qayoqqa, Po'latni oldiganmi? Ha? Uni yoniga ketmayapsizmi? Ishimiz bor, Safiya. Yaxshi. Men ishim yo'q. Bu yerda bekor o'tiraveraman. Mingta ish bor. O'zingda xohish bo'lsa bo'lgani. Nima ish ekan? Falonchilarni taklif qilamiz. Falonchilarnikiga ziyofatga boramiz. Falonchilarni uchrashuv bor. Falonchilarga kokteyl beramiz. Yo'q, rahmat. Men kompyuterim yoniga qaytay. Unga bir ermak topish kerak. Yolg'iz qolib ketdi. Yonida hech narsa aytmadim. Ammo qancha isyon qilsa haq. Safiyani o'z hayotimizga mahkum qildik. Qiziqishlari bor edi. Hech bo'lmasa surat olardi. Bu to'rt devor ichida nimani suratini olsin? Baribir kompyuterda tanimagan odamlar bilan gaplashish kerak emas. Qanday vaziyatda ekanimizni yaxshi tushunadi. Rostdan Samuelmikin? Nega buncha ichdimi? Ichkilikdami yo kutishdan boshing og'riyaptimi? Nima qilishni bilmayman, jonon. Nima qilishni xohlayapsan? Jonon, tanlovimdan shikoyat qilmayman. Ammo to'g'ri tanladimmi? Shunchaki qo'ng'iroq qilaman deb qilmabdi. Ertaga kelaman deydi, kelolmaydi. Bu bilan nima o'zgarardi? Hech bo'lmasa meni o'zgartiradi. Bu ishga ortiqcha berilib ketdim shekilli. Elif, aslida bu yerga ko'chib kelishingda xavfsizlikdan boshqa niyating yo'qmidi? Qanaqa niyat? Shunday niyat. Po'latni yaqinida bo'lish. Kelmasa ham hayoli senda qolishi. Telefon qilsa javob bermading-ku. Keyin senga o'rganishini ta'minlash. Kelmasa ham vijdonini og'ritib, senga qo'ng'iroq qilib turishi va bilmayman. Po'latni ham sevib qolishini istayapsan. Menimcha sevadi. Ammo senchalik sevishini. Balki menchalik emas, mendek sevishini istayotgandirman. Sen qanaqa oshiqsan? Bilmayman, ko'ramiz. Gapirgan sari siqilib ketyapman. O'zing qalaysan, biznikilar nima qilishyapti? Hali ham Elifni o'zgarganini gapirishyaptimi? Yo'q, unaqa emas. Hamma o'z dardida yuribdi. Hikmat og'aga achinib ketdim. Nima bo'pti? Ishlari yomon ekan. Ammo mendan eshitganingni aytmaysan. Xo'p, aytmayman. Odamlardan qarzi ko'payib ketibdi. Do'konni yopib, boshqa ish qidirsammi deyotgandi. Men biroz yordam berdim. Nega bular doim shunaqa? Meni xafa qilish uchun shunday qilishyapti. Meni dardim bo'lsa, hammani xabari bo'ladi. Hikmat og'aning muammosi bo'lsa, eng oxiri men eshitaman. Jim.
Bu qayerda qoldi? Tulki, qalaysan? Siqilib ketdim. O'zing qalaysan? Faqatgina xabar kutayotgan ayollar siqiladi. Birovdan yangilik kutyapsanmi? U bu yerni ko'ryaptimi deyman? Seni kutayotgandim. Balki shunga siqilgandirman. Ishlamaysanmi? Yo'q, nega so'rading? Ishlamaganingga qaraganda yo juda boysan yoki hech narsani eplolmaysan. Eplolmayman. Boy ayollar nega siqilishmaydi, bilasanmi? Bilmadim, boy bo'lib ko'rmaganman. Esingda bo'lsin, balki bir kun boy bo'larsan. Ish boshla. Ijtimoiy ishlar bilan shug'ullanayotgandek ko'rin. Siqilish uchun vaqting ham bo'lmaydi. Fondmi? Sumkani berish kerakligini Laziyodan yaxshiroq kim biladi? Qari qashqir sumkani o'ziga hayot sug'urtasi qilibdi. Sumkada barcha sirlarimiz bor. Laziyoda qolmasligi kerak, qolmaydi ham, Po'lat. Hali suhbatlarni tugatmadim. Yana ikkita sumka kam. Halil Ibrohimbey va hurmatli Vanunidan diplomatlar kelgandan keyin Laziyodan ham diplomat keladi. Men tushuntira olmayapman shekilli. Laziyo o'lsa ham diplomatini bermaydi. Men unaqada Laziyoni bir marta o'ldirmayman. Har kuni o'ldiraman. Qayoqqa dedi? Nafaqani sug'urta qildirishga. Qilish kengashga qaytarish uchun ketdimi dedi? U pullarni o'tkazmagan ekan, men o'tkazishga ketyapman. Xush kelibsiz. Nega kelishingizni aytib qo'ymadingiz? Bir necha kunga keldim. Istanbulning qaysi fasli yaxshi? Bahor. Men qishni yaxshi ko'raman. Har qanday ifloslikni yo'qotadi. Bahor odamlarni qashshoq qiladi. Moskvada biror muammo bormi? Yo'q. Turkiyada muammo bormi? Qisqa vaqtda katta muvaffaqiyatga erishdik. Eng katta dushmanimiz Mehmet Qoraxoliyni yo'q qildik. Qoraxoliyni sizlar yo'q qildinglarmi? Bizga qarshi omadsizligi sababli o'ldirildi. Qanaqa omadsizlik? Amerika burnimizni tagigacha keldi. Gruziya, Ukraina, Qirg'iziston, bu yoqda O'zbekiston, Belorussiya. Ikkinchi jahon urushida ham Gitler bunchalik eplolmagandi. Doim Turkiya biz uchun muhim bo'lgan. Og'iz qal'a, tushunyapsanmi? Oyi, men fondni boshiga o'taman. Bu qayerdan chiqdi qizim? Menimcha internetda gaplashgan odam Samuel. Boshqa buni qilishingni istamayman, Safiya. Endi o'sha internetga kirmaysan.
Oyi, meni tuzoqqa tushirishni istasa, men ham tushganday bo'laman. O'zini tuzoqqa tushiramiz. Qizim, bu bilan o'ynashma. Oyi, dadam ochgan hamma fondlar boshqaruvi Samuelning qo'lida. Menga go'yo sen nega ishni boshiga o'tmayapsan deyapti. Men ham o'taman. Eng yaqin hamkorim kim bo'ladi? Samuel va Noni. Birga ishlasak, dadamning qotillariga yaqinlashgan bo'lamiz. Biz bu ishlarni eplolmaymiz. Oxirgi marta boshlang'ich maktabda yodlaganman, hurmatli baronim Jon Po'lat. Bizniki osonroq. Imtihon yo'q, yozma ish yo'q. Ruxsat bersang, Samuelni imtihon qilganingda mana shu burchakda o'tirsam. Bu diplomat Xusravog'adan qolgan. Men bu yerga hech narsa yozmadim. Ammo Sulaymonga bir o'qitib ko'rdim. 100 yildan beri bu mamlakatda kim qaysi xotir bilan, qaysi hachir bilan chang tashigan, hammasi bor. Yo'lda nimani o'yladim bilasanmi? Changdan bino qurishyapti. Nomini yaltiroq qilib plaza deyishyapti. Biz Moskvadan so'ragan yordamimizni ola olmayapmiz. Necha marta bu yerdan xat yubordim, hech biriga javob kelmadi. Turkiyadagi obro'yimizni orttirish uchun takliflar kiritdim, hech biri qabul qilinmadi. Yuborgan odamlaring Kreml tomonidan rad qilindi. Nega? Chechenlar bilan aloqalari sababli. Chechenlarni eng katta boshliqlarini o'ldirdim. Meni shunda ayblayapsizmi? Sen o'ldirmading. Men odamim o'ldirdi. U hozir qayerda? Po'lat alamdarga qilgan operatsiyasi salbiy yakunlandi. O'ldi. Hech qachon anti-amerikachilik bunaqa yuksalmagan. O'zing buni ruslarga xayrixohlikka aylantira olmay, endi Moskvani ayblayapsanmi, og'iz qal'a? Bundan ham omadli bo'lish uchun rejalar tuzyapman. Masalan, Po'lat alamdarni yo'q qilaman. Keyin aslo o'zlariga kelisha olmaydi. Po'lat alamdar bilan hech yuzma-yuz bo'ldingmi? Yo'q. Bizda agar bir odam bilan aroq ichmagan bo'lsang, u bilan aslo dushman bo'lma deyshadi. Sog'lig'ing uchun. Kengashga maxsus joyda yig'ilish bo'lishini aytinglar, hoziroq. Sendan qarzdorman. Kirveni deb ishlarga ko'p qara olmadim. Qo'limni bog'ladi. Ko'p pul yo'qotdik. Ammo Xudo xohlasa bundan keyin xotirjam bo'lamiz. Dunyoda 5 million odam narkotik ekish ishida ishlatilar ekan, to'g'rimi? Aytganingdan ham ko'proq. Xudoga shukr, bizning mamlakatimizda bunaqa dalalar yo'q desa ham bo'ladi. Biz narkotik ishida ko'proq vositachilik qilamiz. Afg'onistonning 5 tumanida Heldman, Qandahor, Uruzg'on, Mangarhand va Kunarda afyun dalalari bor. U yerda to'planib yomon sharoitda tayyorlangan mollar 3 ta yo'l orqali dunyoga tarqatiladi. Birinchi yo'l Rossiya orqali, ikkinchisi Eron va biz orqali, uchinchisi esa Pokiston, Peshavor va Karachi orqali.
Bu yo'llarning eng qiyini Eron va Turkiya. Endi bu yo'llar ishonchli emas. Oxirgi 2 yilda turk politsiyasi juda katta miqdorda mol ushladi. Bu esa boshqa yo'llarning, xususan Rossiyaning nufuzini oshirdi. Oldin bizni professionallar juda yaxshi narkotik tayyorlashardi. Bu ish nima bo'ldi? Endi u professionallar yo'q. Janubiy Sharqning mashhur mol chiqaradigan joylari yo'q bo'ldi. Hozir Istanbulning ba'zi joylarida bor. Ammo oldingiday emas. Afg'oniston ishg'ol qilingan. Narkotik chiqarishda kamayish bo'lmadimi? Haligi g'alati soqolli, g'alati kiyimli odamlar, ularning nomi nima edi? Tolibon. Ha, Tolibon. Ularning vaqtida, ya'ni 1996-2000 yillarda ishlab chiqarish 95% ga kamaygandi. Buni BMT aytgan. Men emas, noto'g'ri tushunmanglar. Yana o'sha xulosaga ko'ra, ishg'ol qilingan Afg'onistonda narkotik ishlab chiqarish 1400% ga ko'paygan. Amerika Vyetnamda qilganini qildi-da. Narkotik uniformani tagida oson olib o'tiladi. Hurmatli baronim Jon Po'lat. Bu narkotik ishi jonimga tegdi. Avvalo sen nima desang, shuni qilaman albatta. Ammo endi biz bu ishni yuritayotgani emas, yugurdagi bo'ldik. Men sizga keling, bu oq ishini sizdan olib boshqasiga beraman desamchi. Rahmatli onamning duosi senga yetadi nimayam derdim. Neft ishi qo'lingizdan keladimi? Qora ish aynan men u ishni qanday yuritishni tayyorlab senga olib kelaman. Hamma neft olib qochishga kirishgan. Sira taxmin qilmaydigan mashhur ishbilarmonlar shuni qilyapti. Hozir bittasini ismini aytaman. Qo'yinga demasang har narsa bo'lay. Kim? Bunaqa kelib ketyapsiz, odamga noqulay bo'lyapti, Marota. Bo'sh bo'lganida sizni olib keltirsak yaxshi bo'lmaydimi? Yo'q, bolam. Shikoyatimiz yo'q. Salomimizni aytyapsanmi? Aytdim. O'zi ham sizni juda sog'ingan, ammo imkoni bo'lmadi. Nasib qilar. Bu ishda kimlar yo'q deysan? Menga ham bironta jurnalist sen kabi mikrofon tutsa, 30 yildan keyin tan olgan bo'lardim. Umar ota? Otangizmi? Kelgan ekan biz ham qo'llarini o'paylik. Yig'ilishing bor ekan, bolam, choyini ichdik. Agar vaqtingiz bo'lsa birga choy ichsak, sizni ham ko'p ovora qilyapmiz. Yo'q, astag'firulloh. Sulaymon, men otasi dedim, ammo otasi o'lganini unutibman. Nega imlab qo'ymading? Imladim, tog'a. Xotinga o'xshab imlayapsan. Odamni ayoldan sovutyapsan, Sulaymon. Marhamat.
Doim kelganingizni eshitganimda yoningizda bo'lishni istadim, ammo Bilaman, bolam. Ishlaring og'ir. Og'ir bo'lgani uchun ham bu yerda to'rt devor ichida seni yolg'iz qoldirishni istamadim. rahmat. Biroz bo'yimizdan katta ishlarga kirdik. Inson o'z o'lchoviga yarasha yuk ko'tarsinki, bir ishga yarasin. Bo'lmasa har kuni bozordan odamlar kilo sabzavot tashiyapti. Meni chiroyli so'zlaringizdan hech ham mahrum qilmaysiz. Qancha katta yuklarni tagiga kirsam ham. Do'st xotirlanmaydi, xotirlatadi bolam. To'g'ri noto'g'rini eslatadi, yaxshi yomonni aytib keladi. Xohlaysanmi senga Hazrat Umar haqida bir rivoyat aytib beray? Iltimos. Hazrat Umar xalifa bo'lganida bir odam yollabdi. Har kuni bir tilla beraman debdi. Bu odam vazifasining nimaligini so'rasa, har kuni oldimga kelib, o'lim bor Umar deysan debdi. Bu odam ancha vaqtgacha kelibdi. O'lim bor Umar deb bir tillasini olib ketar ekan. Nihoyat bir kuni kelib, o'lim bor Umar debdi va bir tillasini olibdi. Shunda Hazrati Umar boshqa kelma debdi. Nega? Boshqa kelma, chunki endi o'limni unutmayman debdi unga. O'sha kuni oynada soqolidagi birinchi oqni ko'rgan ekan. Menga har kuni o'limni eslatib turasizmi, Umar ota? Keragi bormikan, bolam? Sochlaringga qirov tushganiga ancha bo'ldi. O'z qo'llaringiz bilan hammaga choy damlayotgan ekansiz, Hikmat og'a. Faqat bunga ichira olmayapman. Meni qo'limdan istamasang tur, o'zing quy. Hech kim kelmayapti, og'a. Qo'ying, Hikmat og'a. Bahor ta'sir qildimi, sevib qolganmi? Xayoli har joyda yuribdi. Qacha uyimni ko'rgani borasiz? Do'kondan ancha qarz bo'lib ketdi, Kelif. Biroz vaqt kecha kunduz ishlasam degandim. Tashqariga chiqishga holim yo'q. Jonon aytdi. Sizga rahmim keldi. Nima dedi? Qo'lingiz kalta bo'lsa, nega menga aytmaysiz, Hikmat og'a? Men sizni singlingiz emasmanmi? Emassan. Bu nima deganingiz? Biror foyda bormidiki senga pul muammolarimni aytsam? Shu ham muammo. Hal qila olmasman, ammo bilishni istayman. Meni dardim hammani og'zida yursa-yu, sizni muammoingizni eng oxiri men eshitsam. Sen oldin o'zingni muammolaringni hal qil, keyin boshqalar bilan shug'ullan. Qara, men aytganingdek qilmadim, hal qildim. Sen botgan joydan esa chiqish yo'q. Sizlarga nima qildim? Hammangiz birda meni chaynaysiz? Sen oldimga kelib, qichqarab bir muammoing bor ekan, hal qilardik deydigan odammiding? Endi aytmayman, bo'ldi, yetar. Ketdik, ering. Men bormayman, opa. Sizni qo'riqlashga kuchim qolmadi. Hurmatli Nizomiddin Guvench, yangi jinoyat qonuni jamoatchilik tomonidan keng muhokama qilinyapti. 1-iyunda amalga kirmasdan oldin yangi Turkiya jazo qonuni haqida ma'lumot berasizmi? Istasangiz eng boshdan boshlaymiz. Jamoatchilikka noto'g'ri taqdim qilindi. Yangilangan faqatgina turk jazo qonuni emas, jinoyat sudlari va jazo o'tash qonuni ham yangilandi. Moddalarning o'zgarishi yoki ba'zi moddalar olib tashlanib, yangilarning qo'shilishi muhim emas. Muhimi 2005-yil 1-iyundan boshlab Turkiyada fikr o'zgarishi. Avvalgi jazo hukmlarini ochganimizda boshlang'ich hukmlardan keyin darrov davlatga qarshi qilingan jinoyatlarga joy berilardi.
1-iyundan keyin esa boshlang'ich hukmlardan keyin shaxsga qarshi qilingan jinoyatlarga o'rin beriladi. Ya'ni aytish mumkinki, davlat va shaxs munosabatida endi shaxsiyat muhim o'rin oldi. Siz bu qonunni davrga nisbatan baholayapsiz. Albatta, kamchiligi, xatolari bo'lishi mumkin. Ammo menimcha bu qonun eng kamida fikr o'zgarishi. Tomoshabinlarning yaxshi tushunishlari uchun bir necha misol ko'rsatamiz. Oldin jamiyatga qarshi qilingan jinoyatning eng kattasi, ya'ni jinoyat uchun berilgan jazo 24 yildan boshlanib 30 yilgacha edi. Hozir esa qasddan odam o'ldirishning jazosi umrbod qamoq. Yanachi? Sudlar hozirgacha yengil jinoyatlar uchun ozodlikdan mahrum etish kabi og'ir jazolar berishardi. Hozir ozodlikdan mahrum qilish shartlari qiyinlashgani uchun sudlarga qamashdan tashqari jamiyat xizmatida ishlatish, aniq bir kasb o'rgatish, ba'zi ishlardan mahrum qilish kabi tanlash imkoniyati berildi. Oldin yengil o'g'irlik qilgan bolalarga achinardik. Endi sudlarga qimmatsiz narsalarni o'g'irlashganda jazo bermaslik huquqi berildi. Hech bo'lmasa bunday xabarlar turk millatining kundalik hayotida bo'lmaydi. Qonun politsiya tomonidan salbiy qabul qilindi. Bu tabiiy. Ko'nikilgan ishlarni tark etish oson emas. Ammo xususan politsiya yangi tizimga o'tganida xotirjam bo'ladi. Hech bo'lmasa ular bosimdan xalos bo'lishadi. Ayblanuvchidan dalilga yo'nalish tarixda qoladi va dalildan ayblanuvchiga boriladi. Iskanja, yomon munosabat, suiiste'mollik muammolari yo'qoladi. Endi og'ir jinoyat ishlari bo'yicha shaxsan respublika prokuraturasi ish olib boradi. Bilishimcha 10-20 yil davom etgan ishlar endi asosiy yangilik bo'lmaydi. Chunki sudya va prokurorlar soni ortgani kabi, endi sudlar bir ishni tugatmasdan boshqa ishga qarashmaydi. Muammoli da'volar juda qisqa vaqtda hal qilinadi. Bunga tayyorgarlik ko'rish uchun vaqt bor. Endi yangi qonunga asosan Turkiya imzolagan shartnoma natijasida oxirgi qaror sifatida Yevropa inson huquqlari sudini qabul qildi. Gap ochilganda terroristlar boshlig'i Abdulla O'jalonning yana ayblanishi emas. Bu jamiyat uchun nozik masala. Shuning uchun to'g'ri yangilik berish kerak. Yevropa inson huquqlari sudining adolatli ayblash huquqi haqida gapirilgan mavzular qonunga aloqador. Bu ish 1000 marta ko'rib chiqilsa ham natijasi bir xil bo'ladi. Bu yerda e'tibor qaratilishi kerak bo'lgan jihat berilgan huquqiy qarorning Turkiyada buyuk siyosiy voqealarga zamin tayyorlashidadir. Samuel Valuninni ichkariga kirit Abdulhayim. Og'a, bir narsani so'rasam bo'ladimi? Bu Yevropa ittifoqining yaxshi tomoni yo'q ekan, nega biz u yerga kirishga urinyapmiz? Kimga yaxshiligi yo'q Abdulhay? Kirib-kirmaslik muhim emas. Yevropa ittifoqi ilgari surayotgan masalalar odamga o'xshab yashash uchun muhim jihatlar. Bizni boshqarayotganlar hech qachon boshqaruv va boylikni xalqqa bermagan va bermaydi. Hozir vatandoshning hech bo'lmasa buni talab qilish haqqi bor. Mana og'anga qara. Bizni boshqargan odamni oddiy odam sifatida eshik oldida kutirish huquqini senga berdi. Kechirasiz og'a. Xush kelibsiz. Xush ko'rdik. Qalaysiz? Rahmat. Marhamat. Siz kelmasdan oldin televizorda Nizomiddin Beyni ko'rayotgandim. Jazo qonunimi? Ha? Siz nima deb o'ylaysiz?
Meni aytganlarimdan keyin menimcha Nizomiddin bey urinishlarining sira ahamiyati qolmaydi. Tulki Andrey shu yerda, Istanbulda. Siz bilan yig'ilishimning sababi Kreml Turkiyadagi ishlarimizdan bezovta bo'lgani uchun eng muhim odamlardan birini bu yerga yuborishidir. Amerikaliklar Turkiyada 100 yildan beri faoliyat yuritishadi. Biz yana nima qilaylik? 1989-yildan beri Turkiyada bosib o'tilgan masofani nega yoqtirishmaydi? Menimcha gap boshqa yoqda. Tulki Andrey boshlab kelgan guruh bizni tuzoqqa tushirmoqchi. Bizni o'ldirishga kelibdimi? Bunga erishishni xohlaydi. Kim kimni o'ldirmoqchi? Bu ishlar o'yinchoq bo'ldimi? Tulkini kiradigani tovuqxona, bo'g'adigani tovuq. Qachondan beri qashqirlar tovuqxonaga kirgan? Qo'lingizdagi hujjat dunyoni boshqarayotgan tashkilotlar ro'yxati. Jorj Sorosdan tashqari NED, ya'ni Xalqaro demokratik tashkiloti Gruziyadagi vaziyat bo'yicha, CIPD erkin bozor iqtisodiyoti propagandasi uchun ishlatiladi. CRIC kompyuter va yangilik huquqlariga ega bo'lish uchun qo'llanmoqda. IDBP AQSh va Angliya elchilariga yordam berish uchun qo'llandi. GUDP siyosiy qurilish uchun yordamlar berish uchun. JWP ayollar tashkilotini tuzishlari uchun qo'shildi. PRGP ochiq davlat loyihasi uchun qo'llandi. CAG siyosiy maslahatchilik uchun. PISI tashkil etilgan yangi shirkatlarning siyosiy ko'tarilishi uchun qo'llandi. CCC inson huquqlarining yangilanishi uchun yordam berildi. Triliter komissiyasi 350 a'zosi bo'lgan bu komissiya 1973-yilda David Rockefeller tomonidan tashkil etilgan. Boshliqlar a'zo bo'la oladigan tashkilot hisoblanadi. Carter vaqtida eng yaxshi cho'qqiga chiqdi. Biz ham o'sha paytda Triliter komissiyasiga a'zo bo'ldik. Bilderberg dunyo hukumati sifatida tanish. Sovuq urushdan keyin tashkil etilgan. 1954-yilda ochilgan. Maqsadi Amerika va Ingliz hukmronligini dunyoga tarqatish. Nomi birinchi yig'ilishi o'tkazilgan Gollandiyaning Bilderberg mehmonxonasidan olingan. A'zolari dunyoning siyosat, iqtisod, xalqaro aloqalar, iqtisod maydonida oldinda turadigan shaxslardir. Asosan dunyo banklari boshqaruvchilari bu yig'ilishlarning o'zgarmas mehmonlaridir. Doimiy a'zo yig'ilishga 2 kishini olib kelish huquqiga ega. Har yili yig'ilish turli davlatda bo'ladi. Yig'ilishlar maxfiylikka asoslangan.
Suhbatlar tarqatilmaydi. Qilingan har qarorni har bir a'zo davlat amalga oshirishga majbur. Bu yig'ilishlarga qatnashganlarning yo'llari albatta ochiladi. Faqatgina siyosiy qarorlar qilinmaydi. Iqtisodiy mavzularda katta hamkorliklar shu yerlarda tashkil qilinadi. Turkiyadan qatnashadiganlarning ro'yxati bormi? Bor. Bu yerda eng muhim jihat bir odamni dunyoning har qanday joyida bir vazifaga qo'yish uchun kerakli shartlar qidiriladi. Bu shartlar yo'q qilinganda shaxs tarixga aylanadi. Ford fondi, Kennedy fondi, Rockefeller fondi, Amerika Ishbilarmonlar tashkiloti CIP, George Sorosning Ochiq jamiyat instituti, Rand Corporation kabi katta tashkilotlar bilan yaqin aloqalari bor. Bu tashkilotlar bizdagilar kabi emas. Ford fondining byudjeti 3320 milliard. Rockefellerning 11 ta fondining byudjeti 1,1 trillion dollardir. Millionlar 9 ta fondining umumiy byudjeti 372 million dollar. Do'konlar fondining byudjeti esa $0,5 trillion dollar. Bu fondlar faqatgina demokratiyani targ'ib qilishmaydi. Ayni vaqtda iqtisodda ham ishlatiladi. Masalan, Ford fondining eng muhim xususiyati qarz berishdir. Albatta foizi bilan. Yana foydadan soliq ham yo'q. Ham pul topasan, hamda yordamsevar, hurmat qiladigan kabi ko'rinasan. Amerika xazinasi NED, ya'ni Xalqaro demokratik tashkilotini yashirincha qo'llaydi. Boshqaruvchilarning ko'pi eski CRU xodimlari. Amerika tashkiloti, ya'ni NGO instituti markaz tomonidan tashkil etilgan qonuniylashtirilgan tashkilotlar CRU nomidan ish olib boradi. NED kecha Nikaraguada, Kolumbiyada, bugun esa Venesuelada ish olib bormoqda. Bugungi kunda sehrli so'zlar demokratiya, ozodlik va inson huquqlaridir. Bular nomidan har narsa qilinadi. Eng yaxshi propaganda sira propaganda qilmayotganday harakat qilishdir. Amerika strategiyasida doimo zehn bordir. 1990-yil Amerika, Germaniya va Yaponiya sanoatida ortga ketishni boshlagandi. Mutaxassislar AQSh sistemasining yo'q bo'lishini kutishayotgandi. Ammo Amerika nima qildi? Sanoat va tijoratdan uzoqlashdi. Strategik qurol sanoatiga va boshida neft, tabiiy gaz bo'lish sharti bilan energetikaga yo'naldi. 1990-yillarda dunyoning eng katta qarzdor davlati bugun barcha qarzlarni yopmoqda. 10 yil oldin AQShga doim qarz bergan Yaponiya bugun AQSh energiyasiga muhtoj holga tushdi. Hamma uchun shunday. Amerika energiya hukmroni bo'ldi. Yaqin kelajak dunyoda muhim o'ringa ega bo'ladi. Hisoblarga ko'ra, neft 2020-yilga qadar eng muhim energiya bo'lishda davom etadi. Shu sababli neft va neft quvurlari xavfsizligi muhimdir. Neft zaxirasining yarmi O'rta Sharq va Kavkazda. Va Amerika shu sababli chegaralarni O'rta Sharq va Kavkazdan boshlamoqda. Bu ma'lumotlarni necha yilda oldingiz? Amerika tarixi bilan teng. Men, dadam, dadamning dadasi, dadamning dadasining dadasi va uning dadasi. Sizdan keyinchi. Bo'lishimcha farzandingiz yo'q.
Mendan keyin dunyo oldingiday bo'lmaydi. Meni bilganlarimni bolam bilishi zarur bo'lmaydi. Shu sababli bolaning ham keragi yo'q. Butun suhbat davomida nimani o'yladim, bilasizmi, Samuel? Sizning biz uchun qanchalik muhim ekanligingizni. Yaxshiyam bor ekansiz. Tulki Andrey bilan qanday kelishsak bo'ladi, Sadra? Demak, unga noto'g'ri tushuntirishibdi. Turkiyaning har joyida, har maydonida kuchimiz bor. Qanaqa omadsizlik tushunmayapman. Po'lat Alamdar biz haqimizda noto'g'ri ma'lumotlarni beryapti. Po'lat Alamdarning nima qilgani bizga qiziq emas. U va uning kengashi bizning dushmanimiz, qo'lidan kelganini qiladi albatta. Men ham Sadri kabi o'ylayapman. Tulki Andrey bilan kelishsak bo'ladi. Moskvaga dardimizni yaxshiroq tushuntira olamiz. Do'stlarim, bu davlatda rus bolasi yo'ldoshimiz bo'ldi. Shunga qaramay Tulki Andrey kelib bizdan hisob so'rasa, men bu bolani qo'ying, otamning o'g'li bilan ham kelishmayman. Nimani taklif qilasan? Urushamiz. Ham Po'lat bilan, ham Tulki bilan, shunaqami? Albatta. Moskva bizni hisobdan o'chirgan bo'lsa, biz ham bizni noto'g'ri tushunibsiz deyishni bilamiz. Tulkini o'ldira olamiz. Qara, kulyapmiz. Sizlardan kechirim so'rayman. Meni bu prostarta qiynab yubordi. Suhbat yaxshi ketayotganda 5 daqiqadan keyin qolgan joydan davom ettiramiz. Tulkini o'ldirish uchun qanaqa rejangiz bor? Tulkining yonida bir odamim bor. Bechora og'iz qala. Tulkining yonida odaming bor ekanmi? Aslanbey studio yuqori sifatli kinofilmlar markazi.